Haqiqatdan bizning kompaniya nomer birinchi kompaniya. Bizda umuman mahsulot yo'q. 100% daromadingizni foiz to'lamasdan o'z plastik kartangizga tushira olasiz. Bizda 18 yoshdan to 75 yoshgacha bo'lgan insonlar bemalol ishlay oladi. Bizda ayolmisiz, erkakmisiz, pensiyadamisiz, ishchimisiz, studentmisiz, davlat ishida ishlaysizmi, musofirdamisiz, bemalol ishlay olasiz va yaxshi natijalarga erishishingiz uchun butun yana komandamiz yordam beradi. Bu degani biz hamkorlik biznesida ishlaymiz. Agar sizga ana shunaqa ajoyib kompaniyada ishlash istagi bo'lsa, albatta murojaat qiling. Asosiy profilimda Telegram личка m bor, men bilan bog'laning, ustozlarimiz bilan tanishtiramiz, kompaniyamiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Marhamat.